Şunu tushuntirishimiz kerak. Qizlarimizga uyat joylaring bor. Buni arab tilida avrat deydi. To'sishing kerak qizim. Ibo hayo. İmoni borda uyat bo'ladi. Shuni tushuntirishimiz kerak. Bizning vazifamiz bu. Uni boldiringni ko'rsatma. Bu bo'lmaydi bu. Uyat bu desiz kimdirlar? Nima bu? Tosh asrini odamimi bu deydi. U eski zamon davri deb o'ylaydi. Ko'kragini ochib ko'rsatib yurishdi bu zamonaviylik deb o'ylaydi. Endi uyatsizlik zamonaviylikka aylanib qoldimi? U gapni gapirma shunaqa ahmoqlar. Bugun zamondan orqada qoptimi bu deydi. Agar bitta ayol lozim kiyib onalarimiz milliy Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Ellikqal'a tumani, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qilchinoq jamoa xo'jaligida yashab istiqomat qilardim. Hozirda 3 yashar farzandim Davletov Hosilbekni oqqon tashxisi bilan Toshkent shahar gematologiyasida davolatyapmiz. Aprel oyida boshlandi. Yura olmay qoldi. O'zimiz Bo'ston shahrida 12 kun yotib davolandik. Hech bolamda o'zgarish bo'lmadi. Isitmas tushmadi. Keyin Xorazmga olib ketdik. U yerda 5 kun davolashdi. Iligidan olib tekshirib ko'rishdi. Keyin tezda Toshkentga ketmasanglar bo'lmaydi deb yo'llanma bilan Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda qonun tekshirib ko'rib, analizlar yomon chiqdi. Shu bioximiya bilan davolaymiz. Roziligingiz bildiring deb shunday deyishdi. Oq qon ekan bolangiz deb. Onkologik kasalliklar ko'p pul mablag' talab qilarkan. O'shaning uchun saxovatli, yaxshi insonlardan yordam berishlaringiz so'rayman. Bolam yana sog'lom hayotga qaytishiga yordam beringlar. Va diniy qadriyatimizga muvofiq lozim kiyib keng ko'ynak kiyib olsin-da adrasda. Qishloqini qara deydi. Qishloqi deb turib tupoy odamni qishloqi deydi. Sen tupuysan, Efil minarasının tayyide yaşasın hem, sen kışlakı, sen uşak yağmurdan kengi çıkan kuzu kavran sen o zaman. Çünkü tupuysan sen. Angliyanın merkezde yaşamaydı mı? Lekin Anglik adam çölde yaşasın, parasatı cahide, madaniyeti cahide, adabı cahide, fanatke cahide. O, ne mes kışlakı? Bir joyda, tuman nom berilgan joyda tug'ilib yashadi, u qishloq ekan, shahar degan nomda tug'ilib o'sgan, u shaharlik ekan. Xo'p, shaharlik keling, bir gaplashaylik. Gaplashaylik madaniyat haqida, farosat haqida, biznes haqida, kelajak haqida. Mana keling, qishloqni mensimay ekan. Gaplashamiz libo'y temada. Deyish kerak. Shuni biz yoshlarimizga uqtirib qo'yaylik ki boy kambog'al, shahar qishloqi, palon pokin degan tabaqani yo'qotish kerak oramizda. Osmonimiz bittan pataloy osmon. Ularni quyoshi boshqa, bizniki boshqa. Toifalash kelishmovchilikka olib boradi. Kelishmovchilik janjalga olib boradi. Janjal o'limga olib boradi. Shuning uchun yosh avlod ichida shuni yo'qotish kerak. Shuning uchun men o'quv dargohlariga, maktab, institut, universitetlarga kirsam shuni ko'p gapiraman. Voy, tabaqalashni o'rganmanglar. Ustuvoshda ham o'rtoqlaringiz qatorida kiyinib keling, dadangiz millioner bo'lsa ham. Chetda o'tirgan dadalar bilib olaylik shuni. Biznes qilib zo'r pul topsak-ku, bolamizni o'rtoqlaridan o'zgacha qilib kiyintirmaylik. O'rta me'yor. Xayrul umur avsatuha. Rasululloh alayhis solom aytadilar, ishlarni yaxshi o'rta me'yor. O'rta me'yor. Bo'libam maktabda o'quv dargohida o'qiydigan bolalarimizni shu o'rta balansda ushlab turaylikki, ham o'ksintirib qo'ymaylik, ham maqtantirib qo'ymaylik. Ha, iPhone 13 ni mani bolam ishlatadi.
Kim o bir almasa yani bana sizin iPhone 13. Toğumuz geç o bir almasa gerek olsa. Lakin bu balamız gibi bugün iPhone 13'ü verip koysak. İnternetke zor. Zor işleydi. Ne mi köredi? Ortağlarını aldı da atayın, üçte gözünü körse atıp köter yürse. Ne mi buladı? Bugün mündi, kandı diye ahlatı katımayan bana bugün fahır kibirde oraya olsa. 35'e girgen de ne mi oladı o? Büzü adamı yok.